hurmatli o'quvchilar, mana shu bugun biz haqqoniy ajoyib o'quvchini chorib viloyatga taqdim qilishimiz kerak. Maqulmi? Hozir umid nihollariga bo'yicha musobaqaga keldik. Biz hamma maktabni yutib, oliy o'rinlarni oldik. Hozir biz finalda keldik-da, 6-chi maktabni yutishga yutamiz deb o'ylaymiz. Biz faxrli o'yinlarni olib, viloyatlarga chiqib, respublikamizni va maktabimizni shonini ko'taramiz. 2-chi maktabdan 6-chi maktabga aylangani salom. 2-chi Sen kimden beri yürüyen mi tuttun? Ben futbolga judayam qiziqaman. Biz ko'proq musobaqalarga qatnashsak, biz chiniqamiz. Chiniqamiz, yaxshi o'ynaymiz va katta-katta futbolchi bo'lishni xohlardik. Maktablarımızdan 60'ta maktab bölüp 50'den ziyot maktablar. Tog'dan, tog'li hududlardan, uzoq, masofasi uzoq joylardan ham maktablarimiz o'quvchilari qatnashib kelmoqda. Va bugun shaxmat turi bo'yicha, voleybol turi bo'yicha, qo'l to'pi turi bo'yicha tuman bosqichini o'tkazib, tuman bosqichining yakuni bo'yicha biz hamma g'olib sportchilarni ro'yxatini taqdim qilib tuman xalq ta'lim bo'limiga Agar xudo xohlasa, viloyat bosqichiga bo'ysun sharafini himoya qilish uchun sport musobaqalari o'tkazib kelmoqdamiz. Men Karomatov Navruz o'tgan yilki viloyat musobaqasida faxrli birinchi o'rinni egalladim. Men mana bugungi kunda kelib Umid Nihollar musobaqasida faxrli tuman musobaqasida birinchi o'rinni egalladim. Unda menga viloyat yo'llanmasini berishdi. O'zbek sportini butun dunyoga ta'rif qilishda o'z munosib hissasini qo'shgan. Yetti, 2008, 2009 ortası, o'smirlar ortasida musobaqa o'tkazilyapti. Bundan chiqqan saralangan ballar tuman bosqichiga boradi, tumandan keyin viloyat bosqichiga boradi. Viloyatdan keyin respublika bosqichiga borib, yaxshi o'rinlar olishdi. Tirakdoshimiz. Musobaqalarga biz shu 5 ta tashabbus o'zicha yo'lga qo'yganmiz. Shaxmat, shashka, futbol, voleybol. Mana yaqinda o'zimiz shu 41-chi maktab o'quvchilarimiz voleybol tuman bosqichida birinchi o'rinni olib, yaxshi natijaga erishdik.